hingdan cholan dilim tarifingga cholan dilim qanday shirin qanday chiroyli aldading meni sevgilim qanday shirin qanday chiroyli yazar aslida inson erkalasang shartda tutar jon muhabbat bu begunoh yolg'on aldadigan meni sevgilim muhabbat bu begunoh yolg'on aldadigan meni sevgilim nechun sening ko'zlaring namli aldadigan meni sevgilim nechun sening ko'zlaring namli aldadigan meni sevgilim nechun sening ko'zlaring namli